Assalomu alaykum azizlarim, hammalaring yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana hozir safardan kelyapmiz. Hoji bobo bilan birga ikkovimiz gaplashib. Sherali ustoz, Sherali Jo'rayev, ilohim joylari jannatda bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin ustozni. Qo'shiqlari juda ham hammaga ma'qul kelgan. Men shu ustozni qo'shiqlarini yoshligimdan yaxshi ko'raman, yoshligimdan kuylayman. Ustoz qo'shiqlarini hozir bitta qo'shiqlari kelib qoldi. Shu qo'shiqlarini hozir sizlarga ham havola qilaman. Ustoz nima? Yorim bo'lsang kel, qo'lingni qo'liga ber, uzoqdan termulib boqmog'ing nechun? Yor bo'lmasang oyog'ingni tiy, nari bor, jonimni o'tlarga yoqmog'ing nechun? Yorim bo'lsang kel, qo'lingni qo'liga ber, uzoqdan termulib boqmog'ing nechun?